Boshida do'ppiyu, belida belboq. Yuragida armon qoldi qancha dog'. Bolalariga deb qilay bog'uroq. Musofirda sarson yurgan o'zbegim. Yurtim qay ahvolda bir qarang. Mustaqil bo'lgandek arang. Bola chaqa boqolmay boshlar ham garang. O'zga ellarda sarson o'zbegim. Ey mansabparast, sotmanglar vijdon. Yetim yesirlarda yo'q yeyishga non. Poraxo'rlarga topildi imkon. Beva bechoralar ko'chada sarson. Ko'cha ko'ylarga bermanglar chiroy. Nochorlar qalbidan o'chiring g'ubor. Xalqing sarson, o'ylagin bir bor. O'zga ellarda sarson o'zbegim. Na gazi bor, na sveti bor. Tappilar ichra qo'llar bo'ldi xor. Gazlarni chet elga sotguvchilar bor. Musofir yurtlarda sarson o'zbegim. SSR davrida qiynalgandir xalq. Ammo o'ylab ko'rgin, gugurt bir tiyin. Mustaqil bo'lding-u, nima o'zgardi? Xalqingni egnida yirtiq bir kiyim. SSR davrida ham gaz bor, svet bor. Hozirchi tappidan boshqa aytgin nima bor? O'zbek xalqing o'zga elda yurishmoqda xor. Uylari buzilgan, o'zi ko'chada. Yetim yesirlarning soni ortmoqda. Poraxo'r mansabparast yotar dachada. Xalqim musofirda azob tortmoqda. Xalqingga gazni ber, svetingni ber, ish bilan ta'minla, qilma xoruzor. O'ylama bir umr bo'lmaydi mansab. Har bir qilgan ishning o'z javobi bor. Sudyalar qonunni alishdi pulga. Poraxo'rlar kasriga qolgan o'zbegim o'ziga o't qo'yib aylandi kulga. Korrupsiyaga aralashib qolgan o'zbegim. Zamin uzra egib turib bosh. Aytaman nomardni o'z bag'ringga ol. Hech kimdan kam bo'lmas, hech qaram bo'lmas. Shu so'zlarni har bir o'zbek yuragiga sol. Islom bobomizni davri bitdimi? Ishing bitib eshak loydan o'tdimi? Molga pasport dedi, soliqlar soldi. Eh, o'zbek xalqim, kuning kimlarga qoldi? Ota o'lsa bora olmasang, ona o'lsa bora olmaysan. Ona mehriga tashna bolang ko'nglin ola olmaysan. Bozorda narx osmonda, soliq chiqdi boshga balo. Bularga yechim topolmay sarson bo'lgan o'zbegim. Bola chaqa boqolmay bo'lyapmiz halak. O'zbek xalqi musofir yurtlarda malak. Yurtboshim xalqini ishimi bu demak, soliqlarni yo'q qilish kerak. Taxtingiz bir oymi yoki bir yil edimi? Xalqingiz sizni rizqingiz yedimi yoki yurtboshini tan olmasdan keldimi? Soliqlardan voz keching, voz keching bobo. Bu turishda xalqingizdan quruq qolasiz. O'zingizga yetarli gap so'z olasiz. Dilingizga ayrilib, o'tini solib, xalqingizni Putinga berib qo'yasiz. Qo'l ostingizdagi yovvoyi itlar pul uchun yugurib kelavermasin. Yonmagan gaz, svet, oqmagan suvga pulin to'la deb farmon beravermasin. Yurtboshim, siz ham yashang, ko'p emas bir oy. Qishloqlarning bir chekkasida kelinoyim tappilar qilsin, qishloq azobini hayotin bilsin. Saroyda o'tirib tuzasiz farmon, yangidan yangi qonun chiqarib har on. Molingizga pasport olib to'lasiz soliq, hatto tomog'ingizdan o'tmas parcha non. Musofir xalqingizga oson dedingizmi? Musofirday qattiq nonlar yedingizmi? Musofir insonning qadrini biling, xalqingizga osonroq sharoit qiling.